Endi siz bilan shu paytgacha ham O'zbekistonda suv muammolari yoki Markaziy Osiyo suv muammolari haqida ko'p bor intervyu qilganmiz, fikrlaringizni bergansiz. Endi eng so'nggi masala bo'lib xavotir uyg'otayaptiki bizda o'zbekistonliklarda Qozog'iston 2023 yil oxirigacha Qirg'iziston va O'zbekiston bilan Sirdaryo suv havzasi resurslaridan foydalanish bo'yicha kelishuvni o'zgartirishni rejalashtirmoqda degan yangilikni eshitdik qozoq nashrlaridan. Bu nima degani, O'zbekistonga qanday xavflari bor va O'zbekiston mana shu kelishuvni o'zgartirishga qanaqadir ma'noda rozi bo'ladimi o'zi? Imkoniyatlari qanday? O'zi bizning xalqimizda bir masal, bir yaxshi aqlli maqol bor xalqimizda. Aytadi, yangi uyni qurmay turib eskisini buzma deydi. Shuning uchun albatta mana shu suv masalasida markaziy osiyoda juda ko'p kelishuvlar bor. Albatta birinchi navbatda o'sha kelishuvlarga amal qilishimiz kerak. O kelishuvlarga bazı hollarda amal qilmayotgan masalalar ham bor. Bunu takomillashtirib borish kerak. Bunu o'sha kelishuvlarni to'liq bajarilishini ta'minlash kerak. Shuning uchun birinchi navbatda men o'ylaymanki, o'shanga e'tibor berish kerak. Albatta, Qozog'iston quyuq qismda joylashgan davlat. Suv salgina taqchil bo'lgan payti ko'proq ularga seziladi. Shuning uchun ular shu suv taqchilligini yildan yilga ko'payib borayotgani, suvni masalasi qiyin bo'layotgani inobatga olib, kafolatli suv bilan ta'minlanishiga va boshqa bir xohish istaklarini amalga oshirishga harakat qilyapti. Albatta, bu tushunsa bo'ladigan hol. Lekin masalan 1998-yilda mana shu kelishuv bo'lgan katta hukumatlararo darajasida Qirg'iziston, O'zbekiston va Qozog'iston u kelishuvga imzo qo'ygan va Tojikiston ham qisman bu masalalarga o'zini munosabatini bildirib aralashgan va shu kelishuv 2 yil 3 yil ishlagandi, lekin hozir ishlamayapti umuman. Bu yerda endi qish paytida elektr energiya, gaz, ko'mir bilan Qirg'izistonga yordam berish va shuni evaziga keyin yozda u suv berish masalalari bo'lgan va yildan yilga bu kelishuv buzilib ishlamay qolgan. Lekin u kelishuvda shunaqa joy borki, bu kelishuv a'zolarining rasmiy munosabat bildirib to'xtatgandan keyin to'xtaydi. Shu munosabat yo'q. O'zidan o'zi kelishuv ijro etilmayapti-da bo'ldi. Endi shu kelishuvni takomillashtirish xohlayapti, shu kelishuvni amal qilishni xohlayapti. Lekin juda ko'p masalalar borki, bu masalalarda Qozog'iston ham, biz ham, boshqalar ham, demak, yana bugungi vaziyatdan kelib, bugungi kunda mana shu iqlim o'zgarishi, elektr energiyaga bo'lgan talab, masalan, Qirg'iziston qishda o'zi ham qiynalyapti elektr energiyada. Shuning uchun yozda ko'proq suv jamg'arishga harakat qiladi. U agar yozda ko'proq suv jamg'arib, qishga o'zini g'amini yesa, yozda bizda muammolar paydo bo'ladi. Biz mana bu yil bahorda, kuzda elektr energiya berdik Qozog'iston bilan birgalikda Qirg'iziston tomoniga va shuning evaziga yozda undan elektr energiya sotib olamiz, sotib olmaymiz, o'zimizni berganimizni qaytarib olamiz va natijada suv bilan ta'minotimiz yaxshi bo'ladi. Mana shunaqa masalalar bor. Albatta, biz bu masalalarda 3-4 yildan beri Qozog'iston bilan muloqot qilyapmiz. Men o'ylaymanki, har qanday kelishuv shu kelishuvda qatnashayotgan tomonlarning o'zaro manfaatiga suyangan bo'ladi va albatta, agar qandaydir kelishuv bo'lsa, u faqatgina Qozog'iston tomoni manfaati emas, O'zbekistonning ham manfaatiga xizmat qiladi. Umuman bu kelishuv haqida nima gapirmaylik, qancha gapirmaylik, qozoqlar nima uchun bu kelishuvni o'zgartirmoqchi bo'lyapti? Ko'proq suv olish maqsad, Qozog'istonda ham suv muammosi bor. Ya'ni ular qancha ko'proqqa harakat qilyapti va bu bizni qanchalik xavotirga soladi? Masalan, shu Sovet Ittifoqi davrida suv xo'jaligi vazirligi tomonidan va shu Vazirlar Mahkamasi tomonidan tasdiqlangan sxemalar bor. Amudaryo bo'yicha alohida, Sirdaryo bo'yicha alohida va Sovet davlati tarqalgandan keyin mana shu mustaqil davlatlar 92-yilda kelishuvlarga amal qilamiz deb va 5 ta davlat rahbarlari imzo qo'yib, hukumatlar imzo qo'yib tan olgan hujjatlar borki, u amal qiladi. Hozirgacha o'sha Sovet davridagi Amudaryodan, Sirdaryodan qo'yilgan limitlar amal qiladi. Endi o'sha amal qiladigan limitlar asosida qishda mana Qirg'izistondan elektr energiya ishlab chiqarib ko'p suv kelib yoki boshqa suvlar ko'p kelganda Qozog'istonga suv ko'proq o'tib ketyapti.
o'sha suvdan O'zbekistonga qoldirish kerak. Mana bizda Aydar ko'l bilasiz, muammomiz bor. Boshqa muammolarimiz bor. O'sha suvdan qishda qoldir degan paytimizda o'zini olib qochadi. Lekin yozda biz ham suv taqchilligini boshimizda o'tkazyapmiz. Albatta u ham taqchilligini boshdan o'tkazyapti va shu jarayonni moslashtirishga u har kim o'zi tomonga mana tortadi-da. Körpanı tortadı dedik, çünkü o'xshagan. Lekin biz albatta O'zbekiston manfaatini birinchi darajada ko'zlab har bir harakatimizni qilamiz. Lekin biz har bir harakatimizda suv ombor quramizmi, kanalimizni rekonstruksiya qilamizmi, suv tejovchi texnologiya qilamizmi, qo'shni davlatlarni ham, o'zimizni ham davlatlarning manfaatini inobatga olib. Endi ruscha ko'p shartnomalarimiz с учётом интересов всех стран региона deymiz. Biz katta anjumanni qayta-qayta bu so'zni takrorlaymiz. Ya'ni faqatgina o'zimizni manfaatimiz emas, lekin men yana bir marta takrorlayman. Ochiqchasiga ular bilan gaplashgan paytda ham aytaman, men O'zbekistonning farzandiman, shu sohaga mas'ul insonman. Albatta birinchi darajada O'zbekiston manfaatini ustun qo'yaman. Lekin shu bilan birga seni ham o'ylayman, jonajon qo'shnim, qarindoshim. Shu uchun mana hurmatli prezidentimiz ham bizga shu masalada o'zlari namuna bo'lib xizmat qilyaptilar. Qanday qo'shnilar bilan qanday shu do'stona munosabat ishlash. Shavkat aka, biz xalqaro kelishuvlar haqida yoki O'zbekistonni bezovta qilayotgan qandaydir bizdan oldinroqda ochilayotgan kanallar haqida qancha gapirmaylik, shartnomalarni qayta ko'rilayotganini xavotir bildirmaylik, lekin yana bitta narsani ham tan olish kerak. Bugun biz olayotgan suvimizni ham juda katta qismini isrof qilayotganimiz bor gap. Bugun O'zbekistonda daryo kanallar bo'ladimi, ekin yerlarga yetib kelguncha 40-45% isrof qilyapmiz, shunchaki singib ketyapti. Mana Xorazmni cho'llardan o'tgan suvlari qancha qismi yerga singib ketayotganini yaxshi bilamiz. Umuman bor katta harakatlarimizni mana shu kanallarni betonlashtirishga ko'proq yo'naltirish orqali mavjud suvimizni yetkazish sharoiti bor aslida. Bu borada nima ish qilinyapti? Bu borada endi mana shu bizni strategiyamiz bor, 3 yillik hamda 30 yilgacha konsepsiyamiz bor. Biz bu masalani hozir yanada faol ishlayapmiz. Tegishli vazirlik idoralari bilan dasturlarimizni qaytadan ko'rib chiqyapmiz. Albatta suv isrofgarchiligi bor, sug'orish tarmoqlarimiz eskirgani, nasos stansiyalarimiz eskirgani bu bor narsa. Lekin biz to'xtab qolganimiz yo'q. Men alohida g'urur bilan shu maqtanib aytishim mumkin, juda katta-katta kanallar beton qilinyapti. Juda katta gidrotexnik inshootlar rekonstruksiya qilinyapti. Nasos stansiyalar yangilanyapti. Shu sizlar taklif qilaman. Qilinayotgan ishlar bo'yicha biz obyektlarga olib chiqsak, ko'p kishi aytadi, nahotki shuncha 100 kilometrlab kanal, bir yilda 300-400 kilometr kanal beton qilinyapti hozir. Balki endi siz ham pulni Moliya vazirligidan olasiz, imkon darajasida balki sizga pul yetmayotgandir. Endi to'g'ri, bu gapingiz to'g'ri. Albatta, agar qaniydi shu pulni bir 4 barobar ko'proq bersaydi. Unda biz masalan 10 yilga qo'yilgan vazifamizni 2-2.5 yilda bajarardik. Lekin albatta men to'g'ri tushunaman. Mana aytaylik, sog'liqni saqlash, ichimlik suv, gaz, yo'l, pensionerlarimiz, ish haqi, boshqa ko'p muammolar bor endi. Shular ichida albatta biz ham mana shu suv xo'jaligi sohamiz o'zini ulushini olyapti. Men hozir ayta olmaymanki, hamma mablag' boshqa tomonga oqib ketdi, biz qolib ketdik degan gapni ayta olmayman. Lekin mana shu chet el investitsiyalariga kelgusi yillarga ham juda katta ishlar rejalashtirilyapti. Mana o'z Javon banki ham bu yerda gapirdi, suv xo'jaligiga katta mablag'lar ajratamiz deb. Osiyo taraqqiyot banki. Mana shu o'rinda bir narsani aytishni xohlardim. Ba'zi bir demak mualliflar aytadi, O'zbekiston tashqi qarzi ortib boryapti, ko'p qarz olyapti deb. Lekin men bitta narsani ishontirib gapiraman. Mana shu suv xo'jaligini kanallarni beton qilish, nasos stansiyalarini rekonstruksiya qilishga albatta byudjetdan berilayotgan mablag' yetarli bo'lmaydi. Mana shu xalqaro chet el investitsiya mana O'zbekistonga bo'lgan ishonchi ortib, ularni kreditlari ham juda imtiyozli narxda. 30 yilga, 25 yilga juda 1%, 2% qilib kreditlar beryapti. Mana shu imtiyozli kreditlar olib, ko'proq mana kanallarni beton qilishimiz kerak. Masalan, men o'sha hozir Xorazmni eslatdik. Tashtaqa 1 tugadi. Tashtaqa 2 loyihasini qilishni hukumat ham qo'llab-quvvatlayapti. Shuni qilamiz.
Surxondaryoda Hazarbog'a qapchaqay tizimini qilib bir nechta nasos stansiyalari yo'q qilib, o'zi oqim bilan suvlar ichiladigan bo'ldi va kanallar beton bo'ldi. Mana o'z Farg'ona vodiysida mana Javon banki aytib berdi. 140 million dollarlik juda katta loyihalar amalga oshdi. Xuddi shuningdek mana kuni kecha o'zi ham bordi, bir olib bordik Qoraqalpog'istondagi kanallari beton bo'lishi. Qilinyapti bu ishlar, lekin siz to'g'ri aytdingiz. Bugun bu kanallari beton qilishni men 300-400 kilometr aytayotgan bo'lsam, siz to'g'ri o'rinli savol qo'yapsiz. 1000 kilometr qilgan, 2000 kilometr qilgan deb siz tanqidingizni men to'g'ri deb qabul qilaman. Albatta moliyaviy yana ham ko'proq bu narsalar bo'lsa, chunki bizning umuman sug'urish tarmog'imiz 180 ming kilometr xo'jalik ichkilari bilan. Shundan 27 ming kilometr katta kanallar bo'lsa, biz yiliga agar aytganingizda 1.5-2 ming kilometr beton qilsak, unda tez, tez yuguradigan sportchi bo'ladi, o'shanga o'xshab tez marramizga yetamiz. Hozir 300-400 kilometr katta kanallarimiz beton qilinyapti va kichkinalari ham ancha bo'lyapti. Rahmat. Bu intervyu davomida oxirgi savol. Mana o'tgan safar siz bilan matbuot anjumanida savol berdik, siz ochiq javob berdingiz. Bu ko'pchilik o'zbekistonliklarni maqtoviga ham sazovor bo'ldi. Biz boshqa vazirlarni ham siz kabi ochiq bo'lishga chaqirib qolamiz. Endi bitta narsa, shaxsiyatingizga ham nima deydi? O'quvchilarimiz, tomoshabinlar qiziqqandan keyin bir savol. Siz vazirsiz, bu albatta hamma ham yetishavermaydigan bir lavozim. Lekin O'zbekistondagi eng katta muammoli sohani vazirisiz. Taqdiringizdan qanchalik xursandsiz? Taqdirimdan juda xursandman. Agar qaytadan tug'ilib yashasam, men suv xo'jalikka o'zim hayotimni bag'ishlardim. Men shu ko'p joyda aytaman, bu shunday bir sohaki, men o'ylaymanki, ko'proq savobga ishlaydi. U ko'proq boylik emas, ko'proq savob olishga yashab, bu hayotda yashash kerak. Va mana shu suvchilarimga aytaman, men sizlar bilan faxrlanaman, g'ururlanaman. O'zi hayotini suvga bag'ishlagan inson bu eng baxtli inson deb men o'zimni shu uchun baxtli deb hisoblayman. Albatta, juda ko'p tanqidga uchrayman, ko'p haqli e'tirozlarni eshitaman, ko'p tayoq yeyman, lekin baribir men bitta narsani bilamanki, oxirgi natija mana shu dehqonlarimizga shu suvni yetkazib berganda hammasini unutamizda xursand bo'lamiz. Katta rahmat, salomat bo'ling. Rahmat.